Assalomu alaykum. Bino va inshootlar qurilishi kafedrasi assistenti Gulbahor Mirazimbaning bino va inshootlar arxitekturasi fanidan onlayn dars mashg'uloti. To'rtinchi amaliy mavzu turar joy binolarining hajmi tarixiy yechimlari sxemalarini ishlab chiqish. Reja. Birinchisi, asosiy, yordamchi va kommunikatsiya xonalari. Ikkinchi, planirovka sistemalari. Uchinchi, koordinatsion diagramma va funksional sxema. Tayanch iboralar. Xona, planirovka sistemalari, funksional sxema, koordinatsion diagramma. Xona binoning asosiy tarkibiy qismi yoki elementidir. Xona uchun asosiy narsa bu uning funksional vazifasidir. Ya'ni kishilarning ishlab chiqarish, ijtimoiy va shaxsiy hayot faoliyatining ma'lum jabhalari talablarini qondirishidir. Xonalar vazifasi binodagi ahamiyatini hisobga olgan holda ularni boshqa xonalarga o'tib bo'ladigan yoki o'tib bo'lmaydigan qilib rejalashtirish mumkin. Binolardagi xonalarning vazifalariga qarab asosiy, ishchi, yordamchi, kommunikatsiya xonalariga bo'lish mumkin. Asosiy xonalarga binoning funksional vazifasiga mos ravishda kishilar tomonidan bajariladigan faoliyatga mo'ljallangan xonalar kiradi. Masalan, o'quv muassasalaridagi darsxonalar, turar joy binolaridagi yashash xonalar va hokazolar. Biroq, binodagi asosiy jarayonni amalga oshirish uchun asosiy xonalardan tashqari boshqa xonalar ham kerak bo'ladi. Shulardan biri yordamchi xonalardir. Ular binoda amalga oshiriladigan jarayonlarning bajarilishini ta'minlash uchun zarur, lekin binoning vazifasini belgilamaydi. Masalan, kvartiradagi oshxona, vannaxona yoki tomosha muassasasidagi bufet yoki hojatxonalar shularga kiradi. Binolardagi asosiy va yordamchi xonalar funksional vazifalarni bajaruvchi barcha xonalar kommunikatsiya xonalari vazifasida o'zaro bog'langan bo'ladilar. Ularning asosiy vazifasi kishilarning harakatlanishiga qulaylik yaratishdir. Koridorlar, yo'laklar, zinalar va shunga o'xshashlar. Bunday xonalarning o'lchamlari normal sharoitda zarur qulayliklarni, favqulodda holatlarda esa kishilarning evakuatsiya qilishda xavfsizlikni ta'minlash sharti asosida tanlangan bo'lishi kerak. Berilgan o'lchamlardagi va formalardagi xonalarni loyihalashtirish va eksploatatsiya qilishdagi barcha talablarni hisobga olgan holda yagona bir kompleksda joylashtirish binoning hajmiy plan yechimi deb ataladi. Binolar hajmiy plan yechimlarini yaratishning bir necha uslublari ma'lum. Koridor bilan bog'langan xonalarning bino planida joylashtirilish sistemasi planirovkaning koridor sistemasi deb ataladi. Bunda xonalar koridorning bir tomonida yoki ikkala tomonida joylashgan bo'lishi mumkin. Birinchi holatda koridor yaxshi yoritiladi, lekin ikkinchi darajali maydon nisbatan ko'payadi. Ikkinchi holda esa ikkinchi darajali maydon kam, lekin koridorni yoritish muammosini hal qilish kerak bo'ladi. Issiq iqlim hududlarida xonalar koridorning bir tomonida joylashgan binolarda koridor ochiq galereyali bo'lishi mumkin. Bunda planirovkaning
galereyali sistemasi hosil bo'ladi. 12-rasmda planirovkaning koridor sistemasi A. xonalarning koridorning bir tomonida joylashgan sistemasi B. xonalarning koridorning ikkala tomonida joylashgan sistemasi ko'rsatib o'tilgan. Agar xonalar bir-biri bilan devordagi va parda devordagi eshiklar yoki ochiq eshiklar o'rinlari orqali bevosita bog'langan bo'lsa, bunday yechimni planirovkaning anfilandli sistemasi deb ataladi. Bu sistema juda tejamli, chunki unda 2-darajali maydon juda oz. Ammo xonalar boshqa xonalarga o'tadigan bo'lgani uchun ko'p hollarda undan foydalanish noqulay. Shuning uchun ko'rgazma, muzey, vokzal kabi binolarda qo'llaniladi. 13-rasmda planirovkaning anfilandli sistemasi ko'rsatib o'tilgan. Planirovkaning zal sistemasi binoda uning funksional vazifasini belgilovchi bitta xona katta bo'sh xona bo'lishi va uning atrofida boshqa zarur xonalar joylashtirilishi nazarda tutiladi. 14-rasm planirovkaning zal va markaziy sistemasi ko'rsatib o'tilgan. 15-rasm zal sistemasida qurilgan bino plani. Katta xonaning bo'sh o'qlariga nisbatan yordamchi xonalari simmetrik joylashgan hollarda bu sistema ba'zan markaziy sistema deb ham ataydilar. Xonalarni bir-biridan ajratilgan plan yechim bir xil yoki bir-biriga o'xshash bo'lmalarda joylashtirish planirovkaning seksiya sistemasi nomini olgan. Bu sistema turar joy binolarida keng qo'llaniladi. Binolarda planirovkaning aralash sistemasi ham uchrab turadi. Chunki ko'pgina binolarda har xil funksional jarayonlarga mo'ljallangan xonalar birlashtirilgan bo'lishi mumkin. 16-rasm planirovkaning seksiya sistemasi ko'rsatib o'tilgan. 17-rasm seksiya sistemasida qurilgan bino plani. Binolardagi xonalarni to'g'ri joylashtirish uchun oldindan funksional yoki texnologik sxema tuzib bo'lish maqsadga muvofiqdir. Uni xonalar maydonining masshtabiga e'tibor bergan holda tuzgan ma'qul. 16-17-rasmlarda kichik kinoteatr misolida koordinatsion diagramma va funksional sxema tuzish namunasi keltirilgan. 18-rasmda koordinatsion diagramma ko'rsatib o'tilgan. 19-rasm kinoteatrning funksional sxemasi. Bunda joylashuviga ko'ra, birinchisi tomosha zali, ikkinchisi apparat xona, uchinchisi foye, to'rtinchisi bufet, beshinchisi hojatxona, oltinchisi chekish xonasi, yettinchisi kirish vestibyuli, sakkizinchi xona kassa vestibyuli, to'qqiz kassa, o'ninchisi ma'muriyat xonasi qilib ko'rsatilgan. Shuning bilan bugungi amaliy darsimizni yakunlaymiz va foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati taqdim etilgan. Kelgusi amaliy darslarimizda ko'rishgunimizcha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.